Kamola Qadirova degan singlimiz aytibdilar, ikkalovini birdek yaxshi ko'ra olmaydi da debdilar. Yaxshi ko'rishlikda ikkalasini birdek yaxshi ko'rishlikka buyurilmagan, chunki buni imkoniyati ham yo'q. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam o'zlari hali yuqorida aytganimizdek, Oysha onamizni yaxshi ko'rganlar boshqa ayollardanga nisbatan, lekin ko'proq yaxshi ko'rishlik unga moyil bo'lib ketishlikka sabab bo'lmasligi kerak. Bittasini yaxshi ko'rasiz, to'g'ri. Yaxshiroq ko'rasiz. Uni yaxshiroq ko'rishingiz siz sal undan ko'ra kamroq yaxshi ko'rganingizga zulm qilishlikka sabab bo'lmaslik kerak. Adolat ma'nosi, to'shak ma'nosi, muomala ma'nosi bir xil bo'laveradi. Yaxshi ko'rishlikda maslatatum deganlar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam o'zlari 9 ta ayollari bo'lgan, bir kechada 9 ta ayolni aylanib chiqqanlar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdagi bu xos xususiyatlardan bittasi shunaqa quvvatlari bo'lgan. Va 9 ta ayollarini aylanib chiqqanlaridan keyin duo qilganlar: "Parvardigoro, sen buyurgan adolatni qo'ldan kelgancha qildim, lekin qila olmaydigan adolatim uchun istig'for aytaman" deganlar. O'sha qila olmaydigan adolat deganlarida qalbdagi adolat tushunilgan. Qalbda bittasiga ko'ra nisbatan muhabbatlari borligini o'zlari e'tirof qilganlar. Endi qalbdagi muhabbatni qozonish ayollarning o'zida qolgan. Bu erkak kishi bitta ayolni o'zidan o'zi yaxshi ko'rib qolmaydi u. Masalan, 4 ta ayolingiz bo'lsa, masalan, erkak kishining 4 ta ayoli bo'lsa, 4 ta ayolidan bittasini boshqalaridan ko'ra yaxshi ko'rishligi o'sha 4 tasini solishtirib ko'rganda yaxshi ko'rib qoladi. Uning uchun ayollarning o'zlarida musobaqa bo'lish kerak. Erning ko'nglini qanday qilib topishlik uchun harakat bo'lish kerak. Er diyonatli bo'lsa, diyonat ma'nosida erning muhabbatini qozonishga urinish kerak. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Oishani nima uchun yaxshi ko'rganlar? Hech o'ylab ko'rganmisizlar, chiroyliliklari uchunmi? Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning Sofiya binti Ahtob degan ayollari bo'lgan. Sofiya binti Huyay ibn Ahtob, Yahudiyning qizi. Juda chiroyli bo'lgan. Ta'rifda butun arab odamlari ichida ta'rifga til ojiz ayol bo'lgan. Tomoshaga borishgan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Sofiyani olganlaridan keyin Oysha onamiz burqalarini kiyib olib tomosha qilgani borganlar. Juda go'zal bo'lgan. Go'zallikda tengi yo'q qiz bo'lgan. Nima uchun Oyshani yaxshi ko'radilar? Oysha onamiz ham go'zal bo'lganlar, lekin Sofiyani singari go'zal bo'lmaganlar. Borib Sofiyani ko'rib qaytib chiqib kelyaptilar, Rasululloh turgan ekanlar. Aytgan ekanlarki, qalay ekan degan ekanlar. Desa Oysha onamiz, "Ha, bitta Yahudiyning qizida" degan ekanlar. Ya'ni rashq qilganlar, haqiqatda go'zal, haqiqatda chiroyli ayol bo'lganlar. Mu'minlarning onasi uza. Lekin Oysha onamiz borib ko'rib kelganlarida Rasulullohga nisbatan uni, ya'ni Yahudiyning qizida bitta deb biroz rashq qilganlar. Shundoq bo'lsa ham Oysha onamizni yaxshi ko'rganlar. O'ylab ko'rganmisizmi? Nima uchun Oyshani yaxshi ko'rganlar? Nima uchun? Ba'zilar aytadi, qiz bo'lganda yagona qiz Oysha onamiz bo'lgan. Qolgan hammalari juvon bo'lgan. Buni ham aytishadi. Bu ham misollardan bittasi deyishgan. Lekin Oysha onamizning ilmga bo'lgan chanqoqliklari, Oysha onamizning Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning madrasalaridagi talaba, peshqadam talabi ekanlari muhabbat uchun asoslardan biri bo'lgan. Hadis rivoyat qilishlikda ko'p hadis qilganlar toifasidan hisoblanadi. Oysha onamizning qilgan rivoyatlari islomning to'rdan birini tashkil qiladi. Oysha onamiz islomning to'rdan biri hisoblanadilar. Shuning uchun muhabbatlari baland bo'lgan. Muhabbat qozonishlik uchun ayollarning o'zida qolgan gap. Erkak ko'ziga qarab, "Ha, bo'pti, chiroyli ekan, shuni yaxshi ko'raman" devomaydi. Erkakning qalbidan o'rin topish kerak ayollar. Ayollar erkaklarni ayblaydi. "Ha, bir xil muhabbat qilmaysiz-da,
uni ko'proq yaxshi ko'rasizda degan gapni gapirishdan oldin o'zini tekshirish kerak ayol. Nimaga shunaqa? Nimaga u narigini yaxshi ko'rib ketyapti? Nimaga? Demak, sizda nimadir kamchilik bor. O'sha kamchilikni to'ldiring, muhabbat qozoning. Bittani yaxshi ko'rib qoldim, bo'ldi, endi joy to'lib qoldim emas. Erkakning qalbini qozonish kerak.